Minecraft lekin sakrash epik narsalardan biri bo'lmasin. Siz intro kuni uzatish, qaytgan ekran yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshlaymiz. Xo'p, azizlar, biz spav bo'ldik. Yomon emas, qanaqangidir otki portal. Yaxshi, qanaqangidir qorli biyondan spawn qildi. A, generatsiyani chiqargan. Xo'p, video boshlamasdan avval sizni ham meni ham qiziqtirgan bitta savol bor. Shader qani, nimaga Kaizen shader yo'q? Xo'p, azizlar, gap shundaki, men ikkinchi kanal ochdim. Ikkinchi kanalimga birozgina horror o'ynaganim uchun shaderni o'chirib qo'yishga majbur bo'ldim. Ikkinchi kanalim Kidzara deb nomlanadi. Mana ekraningizda ko'rib turibsiz. Albatta, unga o'tib obuna bo'lasizlar degan umiddaman. U yerda turli xil challenge'lar, horror o'yinlar va obunachilarim nima desa o'shani qilishga harakat qilaman. Xo'p, azizlar, bo'lmasa videoni boshlasak ham bo'ladi. Biz kinlar deb vaqtda shader yo'qamiz birinchi navbatda. Shadersiz juda ham g'alati ekan, lekin horrorga juda ham zo'r ketdi. Shadersiz o'ynash prosta ajoyib. Horrorni ham adashmasam uju bu video chiqadigan vaqtda hammasi chiqib bo'ladi. Hop va o, mana bu boshqa gap, qaranglar. Bu boshqa dunyoda, bu Minecraft emas. Xo'p, bo'lmasa o'ylayman va umid qilamanki, sakrash normalli narsalar beradi va Nizirid, yaxshi, yana bitta. Xo'p, come on. Nechinchi? 20-chi. Azizlar, hayotimdagi eng oson challenge mana shu bo'ldi, menimcha. Xo'p, kelinglarda bo'lmasa, totem, topor, oltin, olmos va yerborg'a. Bo'ldi, hozir xursandchilikdan o'lib qolaman. Xo'p, atki portalga boramiz. Uni qaranglar, elitra ham bersa zo'r bo'lardi. Xo'p. Ko'ramiz buning ichida nima bor? Bizning ichida nima bor? Uni qaranglar, ajoyib. Temir bo'lakchalar, oltin bo'lakchalar, yoshida u ham bu ham menga kerak emas. Mana bu kerak. Xo'p, demak, nezritdan narsalar berilsa, okeymiz. Ikkalasi yo'q, bir xil emas, qaranglar. Xo'p, bir ko'rish kerak. Ha, bir xil ekan, afsuski, mayli. Hech qisi yo'q, menga kirka kerak. Xo'p, nimalar beryapti? O, ketdim berdi. Mayli, ishlaymi kiyamiz. Vizir skuli ham bor ekan, yomon emas. Birdaniga vizir ursak ham bo'ladi. Vizir star ham bor ekan. Xo'p, mayli, elitra berasanmi yo'q, rostini aytib. Men challenge tezroq o'tishim kerak. Temir mayli bo'ladi, yomon emas. Xo'p, fairwork beradi, demak, elitra ham berishi kerak. Davay. O, lava topdim. Xo'p, drakonni tuxumi menga nima kerak? O'zi drakonni urishga boryapman-u, to'g'ri. Xo'p, bir xil narsalarni tashlab yoramiz. Menda bor, rahmat. Sugar cane tashlab yordim. Xo'p, u qani urib ko'ramiz bittaga. O'h, bittaga. Vau. Yomon emas. Uchib ketdi. Xo'p, elitra iltimos, men speedrun qilmoqchiman bu challenge. Hamma narsa beray elitradan boshqa. Davay. Va obbo, mayli, kelinglarda kerakli narsani olamiz. Topor, lopatka, bitta kirka ham yo'q, tovba. Temir bor, если что, olma, olma biroz kam berar ekan, lekin mayli. Trezuvez berdi. Vau. Nima? O, futbranya bo'ldi. Ajoyib. Menga lekin elitra kerak. Elitra. Qanaqa ko'proq sakrash mumkin? Xo'p, ustiga agar blok qo'ysak, mana shuncha ko'proq sakrash mumkin. Menda blok sifatida nima bor? Olmos, mayli, unchalik ham yaxshi joy emas u, lekin bo'ladi. Ikkita. Xo'p, yana nimani qo'ysak bo'ladi? Albatta, temirni. A, bittasi o'xshamadi. Mayli. No, doy. Slotim qolmagan. Tushunarli. Xo'p, bo'lmasa kerakmas narsani hammasini tashlab, kirka beribdi. Yaxshi, kirka beribdi. Xo'p, full naborman biri tursin. Aha, buni tashlaymiz. Hozir menga hech narsa kerak emas. Full brandga bo'ldi. Kamon o'qini ham tashlab yordim negadir. Xo'p, fairworkda ham birozgina kerak va elektrani o'zi kerakdi endi. Elektra bo'lmasa bo'lmaydi. Trident ham kerak emas. Bo'ldi. Ko'proq. Da, uni qo'yinglar. Maz. U fan qo'yadi elektra ham berdi. Xo'p, fairwork bor, elektra bor, kamon o'qi bor, yana. Elektrani yechib qilish kerak bu narsalarni. Xo'p, azizlar, rostini aytsam birozgina tom ketib qoldi, lekin mayli. Tezroq o'yinni o'tishim kerak. Tatem menga kerakmi yo'q bilmadim. Vashita bo'ldi o'yin o'tsa. Portal. Agar bersa zo'r bo'ladi. Keyin menga jemchug ham kerak vashita. Obsidian ham berdi. Obsidian deb men bedrock obsidian bergan u. Xo'p, swiftness. Hayda, yana. Oppa, nimalar berdi bu zo'r bilmadim-u, lekin men bilan tashlab olishim kerak. Birortasi kerak emas. Kirkam bor. Rahmat. Addushi o'q. Mayli, o'q tursin. Xo'p, kerakli narsalarni bir joyga qo'yish kerak. Mana shu chetda turadi, bo'ldi. O'q Jakob kerak emas. Yarim tashvorsam bo'ladi. Infinity bormi? Infinity bor. Xo'p, yana bir marta. Va yomon emas.
Давай. Хош, азизлар, ямон хабарым бар, афсуски жемчуг бермас экан. Афсуски жемчуг бермас экан. Нимаям қалардик? Нимаям қалардик? Майли, келинларда вообще эпик нарсани любой время олиш мумкин. Келинларда адга барамиз. Вообще шошмайли. Манга так, манга firework керак. Firework депан, fire star керак, да. Олов ёқ, просто так олов ёқ учун, да, бор. Оловча ойнаймиз ҳозир. Хўп, келинларда портал қўриб адга бориб, обсидиан олиб келамиз. Обсидиан депан, жемчуг олиб келамиз. Ҳаётда ман бунақанги тест челлендж ўтмаганман, шунинг учун бирозгина ҳаяжондаман, тўғри тушунасиз деган умиддаман. Хўп. Бор, кеттик. Ajoyib. Xo'sh, hech qanaqangi muammolarga uchramasdan Enderman topsay bo'ldi. Gast kerak emas. Xo'sh, Endermanni biom menga kerak. Endermanni biom qayerda? Bu yerda emas. Ha. Ketdik. Shu tomonga qarab ketamiz. O, kok. Yo'q, bu yerda menimcha yo'q. Chiqamiz tepaga. Xo'p, looting bormi menda? Ye, looting bor. 20 levellik lootingim bor. Ajoyib. Va creeps ham topishim kerak. Afsuski, jemchuk va blazer sterjini bermas ekan. Xo'p, sterjin qayerdan topamiz? Albatta creepsdan, lekin endermenlar bilan muammo bo'lishi mumkin. Umid qilamanki, Jacob bomba bo'lmaydi. Va men bu nima? Piglinlar uy ekan. Bu Blaze-ga o'xshab ketdi. Yo, uzr. Bratanlar, uzr. Seni bezovta qilish niyatim yo'q. Xo'p, tupik bo'lmadim degandim, tupik bo'ldi. Chiqamiz. Son qosa yig'ilib ketardim. Xo'p, yig'ib bo'lishga. O, topdim. Endermen topsam bo'ldi. Olmaga boramiz. 16 tami? Tovba. O'xtirgan oltini olmadan 16 ta bor ekan bo'ldi. Nima bilan sindirsa, uni qaranglar. Tovba. Hamma narsani sindirib ko'rdim, bo'lmadi. Faqat ruchnoy ekan, pikninglar. Xo'p, ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l. O'p, topdim. Brat, keling, kerak emas menga siz kerak edingiz. O, uzun bo'yli yigit, keling. Kelsa bo'ldi. Ke, iltimos. Iltimos, olovdan olib ketma. Qilichdan. Qani? Bo'ldimi? Yettoba, bunaqangi nimjon endirmani birinchi marta ko'rishim. Birinchi tapor bilan keyin kirka bilan urayim. Birinchi tapor bilan keyin qilich bilan urayim. Abo, yana qayerdan topaman? Biyommi kichkinaligini qaranglar. Kichkinaligini 4 ta bloklik biyomcha. Kaizo uchun. Mana bor ekan. Ohoho, rahmat. Xo'p, endermenlar qani sizlar qis. Narsa kelyapti. Da, sakrayap mana. Op, topdim. Ay, yo'q. Devor ekan. Hazillashmanglar. Uni qaranglar, tovba. Qidirsang chiqmaydi, qidirmasang men keldim deb keladi. Hoppa. Nima eshitdi? Perdona? Bola key o'zing bos. Perdona berdi. Uyalmasdan perdona berdi. Looting 20 level turibdi. Tovba. Okay, menga. Menga 20 ta jemchuk kerak. Mayli 30 ta bersangiz ham mayli. Jemchuk yig'ilib tushdi-ku. Oppa. Shu ham insofdanmi? O'zi 3 ta endirmay urdim. Bir donagina jemchuk oldim. 20 levelli lootinglik qilichim bilan. Tovba. Adolat prosta yo'q. Okam. Lavada cho'kib o'lmasangiz bo'ldi. Qanisiz, brat? Qanisiz? Bu ham yo'q bo'lib ketdi. Oh, keldi. Nechta? Yomonmas. Qanaqasi ham buni urmadim-u. Xo'p, azizlar, menimcha yetadi, lekin negadir ko'nglim to'qmas. Kelinglarda birozgina birinchi navbatda slot o'chamiz, tashlavorsam bo'ladi. Okam, o'zingiz bosing, nima kerak sizga shunaqangi muammolar? Xo'p, olov boshqa yo'q ekan. Menda gravity topsam zo'r bo'ladi. Xo'p, yana enderman topish kerak. Birozgina olmay olamiz, birozgina. Xo'p, bir donagina enderman bo'lsa bo'ldi. Jacob kerak emas. Bu yerdachi. Bormi? Ko'k. Qis. Mana topdim. Ke. Ke, faqat prosta o'lib ketmasang. Normal. Buni bir dona berdi. Looting xohlasa ishlaydi, xohlamasa ishlamaydi. 20 level bo'ladimi, 30 level bo'ladimi, farq yo'q ekan. Okay.
Bo'l, azizlar yetadi bizga endi bu yerdan tirik chiqish kerak birinchi navbatda, ikkinchi navbatda grepis kerak. Chiqdim, chiqdim, chiqdim. A, hali chiqmagan ekanman. Xo'p, va yaxshi. Xo'sh, grepis qayerdan topsam bo'ladi? Uy. Xo'sh, yo'q, chiqamiz. Yo, tepaga. Yo, tepaga emas ekan. Tumanga beginlar, oppa. O'shanda bularga nimadir tashlab ketsam bo'ladi-yu. Nima qilamiz, vaqt olib. Va yo'qmi? Yo'qmi? Hop. Va. Tepaga, pastga. Ey, apisachi dush hammasini rasvo qildi. Shunda vizor spawn qilsagan bo'ladi, rostini aytsam. Keyinlar spawn qilamiz. Как раз Кайзоны qilish kech yo'q. O'tgan safar qaysidir challenge'imda menga ko'p kerak emas, ko'p kerak emas dedim. Barib ko'p berishdi. Qaysidir challenge'imda Warden umuman planda yo'q edi. Lekin mayli, Wardenni uraman. Bekorga yetib qoldim, Warden urib tashladi prosta tak. Mayli, chiqamiz. Yaxshi, yonmayapman, shunisiga ham shukr. Shoshmaydi. Yo'q, Vizor meni urolmaydi bunaqa narsalarim bilan. Slishkim narsalarim zo'r. O'sha havoda gaz urib tashish, gaz ham yo'q. Xo'p. Pesachi dush bo'lmagan normalni yer bormi? Vizor spam qilib bo'ladigan. Bu yerga o'tirsam million skoridan uchib ketaman qayergadir. Oppa, bo'ldi, topdim. Sizlar unutingizdan hammasinda, unutibdi yaxshi. 2 3 4 5 va 6 ta. 2 ta asay olaman. O! Yaxshi. 2 ga bir urishamiz, как раз. Tashlaymiz, sana kerakasan. Keyin. 1 2 3. 1 2 3. Hop. Kamon bilan ursam ekan yo qilish bilanmi? Kamon bilan uramiz, yaxshi. No, bum. Qancha joni qoldi? Bilmadim, lekin normal tegyapti. Qilich. Yo'q, mabodo. Shu yerga tiqilib olsam nima bo'ladi? Uni qaranglar. Ikkalasini ham. Ajoyib, azizlar. Ikkita vizor urdim. Shartga qo'shsam bo'lar ekan, bunaqangi cho'tki narsa berishini bilmagandim. Rostini aytsam bo'lsa qo'shardim albatta. Mayli, o'zingizlar guvohsizlar, o'zingizlar shohidsizlar, ikkita vizor urdim. Ana endi esa drakonni qorashtirib chertib kelsam bo'ldi menimcha. Buni oldin esa bizga krepis kerak. Nahotki shunaqangi qiyin bo'lsa, tovba. No? Shunaqangi qiyin topaman deb o'ylamagandim, hali topmadim ham eng qizig'i. Uchamiz. O'tib oladimi shu yerlardan? O'tib olar ekan. Hop va baribir kirib chiqdim lavaga. Tovba. Hop. Xo'p va mana ozodlik bor ekan u. Yaxshi. Mayli, olmayib olamiz. Olamam, jonga tegib o'tiradi endi. Bo'ldi, tugadi. Yaxshi. Xo'p, firework. Yettova nahotki. Ba'zi challenge'lar bor, nimani? O'sha krepisi ichidan spawn qiladi. Ba'zi challenge'lar bor, umuman topib bo'lmaydi. Men bo'lmasam top. Kamon nimasini ham o'qini ham urdim kamon bilan, ajoyib. Xo'p, prosta to'g'ri tushunasiz deb umidaman. Xursandchiligim hozir chek yo'q, chegarasi yo'q. Odatda Kaizo challenge qilsa, agar rosa azoblanadi, rosa nima qiladi, nima deydi, qiynaladi. So'rasa eng oson challenge'lardan biri maza qilib o'tyapman. O'zimning oldimga qo'ygan planlardan tashqari, qo'yilmagan planlarni ham qo'yib, op topdim. Ohoho, yaxshi, lekin namuncha qorong'i bu yer. Mayli, bizga как раз yorug'lik kerak. Yorug'lik mana shu yerda uchib yuribdi. O, keling. Okay, yaxshimisiz. Va bermadi. Yana qayerdan topaman men sandaqasini? O, topdim.
spawn yeri bo'lsa o'sha zo'r bo'lardi. Oldin ekan u bu. Tonish. Qo'y bo'lmasa, ey. O'ynashmaydi men bilan. Afsuski yo'q. Mayli, atkinlar roz deng ortida yo'l bor. Tak, bratan, siz menga keraksiz. Siz menga keraksiz. Da, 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 siz. Siz yo'natgan bashara menga ki, ey. Alo, yaq kelinchi brat. Nechta? Xo'p, tashlaymiz. 5 ta, birozgina kam emasmi, aka? Insofis qani? Okay, o'zlar yo. Shunga o'ta olamiz. Uy, bu yerda anchagina katta ekan. O, spawnerni topdim menimcha. Da. Ya, menga sterjin kerak bo'ldi. 20 ta. Bo'ldi, yetadi, Kaizo, Kaizo. Bularni qaqshatib o'tirmang. Hoppa, kim menga portalni yoqib bermoqchi? 1 2 Aytijon segan bo'lardi bunaqada. Xo'p, hech narsa ko'rmayapman. 1 2 Mana, bo'ldi. Chotki menimcha. Menimcha chotki, yana bilmadim. Xo'p, bironta blaze otsin men. O, rahmat. Rahmat. Rahmat va shu yerdamidi? Menimcha mana shu yerda edi. Hoppa. Portal yoqib beraylik, iltimos. Agar yoq bo'lsa, mana. A, mana yo'q yo'q ekan. Normal. Bunis kerak emasdi. Da, tashila, davay. No. Nahotki? Hammasi to'g'ri yo. No, mana bu yerga, brat. O, rahmat. Addush. Islan, yaxshi qaram. Men islan shevaman. Biz mirdamiz. Ana endi esa biz qanaqadir challenge boshlaymiz. Hozir boshlasak, tinch yo'lda. Bardan sitiman. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q, chiqamiz. Bunaqangi qorong'ulik hech narsani ko'rib bo'lmaydi. Bardani qanaq ko'raman? Deb bo'lib o'tib beradi. O, yaxshi. Okay. Kir iltimos. Kir. A, bo'ldi. Nimasi ekan? Chiqamiz. O, kon. Yana tepaga chiqamiz. Redstone. Tek chiqdik. Temir. Rahmat. O, oltin olmam 34 ta bo'pti. Har bir sakraganimga nimadir beradi, xullas. Agar slotim bo'lsa, slotim bo'lmasa, borlarni ko'paytiradi. Xullas, kelam. Deyarli chiqib oldik. Deyarli skema ancha bor ekan menimcha. Xo'p. Nima bo'lyapti Kaizo sizga? No, sakrasa bo'ladi. Uy, bo'lmas ekan. Ranet zo'r edi. Birdaniga ham sakrab ham uchib ketaverardim. Akan, qaranglar, spawn qilgan joyini. O'sha yerga tashlab olamiz. Chuqur ham g'alati joyda men spawn qildim. Yana suv ichiga kirib ketdim. Mana, bola baliqmiman. Hali kray akanda bo'lmasa bo'ldi. Xo'p, bo'lmasa kelinglarni craft qilamiz birozgina. Sani senga qo'shamiz va sen berasan. Sana beradi o'sha yerda. Xo'p, uchdik. Qanisan? Mayli, bu tomonga ketdik. A, yo'q, bu tomon. Shu tomonda ekan, xo'p, kema ko'rdimmi men? Yo'q, qum. Kaz o'zingiz bosing. Endichi shu tomonga da. Uy, yaxshi. Yes, shu tomonda yana 14 ta blaze powder bor. Bemalol yana jemchuga sizam bo'ladi. Endirib topsam bo'ldi. O, quyosh ham chiqyapti, ajoyib. O'yin ham man tomonda ekan. Xo'p, nima bilan ichsak ham bo'ladi. Sila ekan. Ko'rishdim menimcha. Qulma. Bilmadim. Mushroom chiqdi. Vau. Yomon emas. Buni shans unchalik past emas, lekin anchagina past. Aka. Shuni ostidami? Vau. Ajoyib bu. Ketdik. Bizga kakras shu kerak edi. Tak, pastga tushamiz va buni kutmagandim, nimani kutsam. Hop, yo, shoshmanglar, menga endi yoqilg'i kerak. Shoshmanglar. Qaysi tomonda? Bu tomonda ekan. Yana pastgami? Yana pastga bo'lsa, yana pastgada. No. Fakel bor, kakrasan uni ichida. Bitta olsam bo'ldi. Hop. Topdim. Yaxshi. O, fakel topdim. Va nihoyat ke menga o'zimga ke. E, qanisan. Bo, crossbow tashlab yoramiz. Bu hozircha bizga kerak emas. Xo'p, ana endi zudlik bilan bizga portal xona kerak. No. Nays bor. Nom bilan olma. Rahmat, kerak emas. Qornim to'q. Tek, yo'q. Topdim. Topdimmi? Iltimos va
Yo unaqangi oson bo'lmaydi, Kayzo. U faqat ertaklarda bo'ladi. Tak, hayot senga o'yinchoq emas. O'zi shu yerdan kelmadimi mabodo? Yo'q, bu yerdan emas. Manimcha shu yerdan kelganman. Xo'p, tepaga chiqamiz, tepaga chiqamiz. Yo'q. Kelgan bo'lsam sizlarga borishim kerak. Xo'sh, mana bu yerdan keldim, bo'ldi. Tushunarli, demak shu yerga qaytib ketamiz. Ochil sim, tepaga chiq. Xo'p, ana endi esa va abo. Speedrun qilish manga emas ekan, manimcha uni qaranglar. Shu yerda yashirin xona bo'lishi kerak. Op, yashirin kutubxona bor ekan. Kirmaymiz, rahmat, kerak emas. Xo'sh, bu yomon emas, bu yaxshi. Demak, biz mana o'rtasidamiz. Op, topdim, ajoyib. Ajoyib, bratanlar, sizlar bilan gaplashadigan gapim yo'q, kechirasizlar. Bir o'rta yo'q ekan, to'g'ri. Kazon baxtiga. Baxtsizligiga desak ham bo'ladi. Nimaga tashlavordim? Shu yerda spam bo'ladi-yu. Hop. Bo'ldi, ketdi. Omonmanu. Просто қарадым болды. Хоп, хош, тепеге чыкканыз, чыкканыз. Шошмай туриңлар, шошмай туриңлар. Оп, сегенге қонып аламыз. О, нормально жон кетер екен. Хоп, визада қанақ мана ұрамады білмедім, но лекин нормально. Майды. Хош, биттесі бар, екіншісі білмедім. Дракон, драконге бала бар ма? Брат, қаш, ілтимас. Мергенлігім жоғалтпа меніңше. Майлы, ішкісі жоқ. Qilish bilan uramiz. Bunisi ham qilish. Elektra? Yana bitta. Mayli, bunisini yechib bunisini. Odamas ko'kaysa o'zingiz bosing. Normal. Endi olmayman. Bu mitti. Telefon shuni kamon bilan urib taman. Oh, yaxshi. Bunisini chi? Yomon emas. Ana uni chi? Oh, yaxshi. Va oxirgi ochig'ini. Ajoyib, ajoyib. Bo'ldi. Endi bularni uchishnoy kelib bittagina qilib bo'ldi. Uchdik va oxir umuman olganda bilasizlarmi? Manga kristallarni urish umuman kerak emas. Masalan, sen bunga xalaqit bera olmaysan. Tarafimacha bexki. Bexki. Urshapali. Bexki. Hop, nima bilan ursam bo'ladi? Afsuski, hech narsam yo'q demoqchi edim. Xo'p, nima bilan ursak bo'ladi? Kamon, kamondan boshqa nima bor? Bo'ldi, normal. Uy, keling, brat. Bitta kamondan yeb ko'rasizmi? Chotki narsa. Kristallari rekomendat qiladi. Hammasi yeb ko'rdim. 3-4tasi kirish bilan yedim. Mana kirish bilan is hozir. Xo'p, topor qanaqa effekt? Normal. Xo'p, kelinglarda bir damlama ichib ko'ramiz. Olovga qarshi, olovga qarshilik. Unchalik ham zo'rmas ekan, mayli. Mayli, mayli, mayli. Mayli dedimmi? Mayli. Kamon bilan uramiz, kamon eng zo'r yo'l ekan, eng oson yo'l ham shu ekan. Va speedrunimiz oxiriga yetdi. Yaxshi. Yaxshi. Savol, narsalarni tashlab olsam hozir tirik qolamanmi yo'qmi? Hozir ko'ramiz. Va omadim qanaqa ekan? Ko'p jonovlarga. Braniya deymi hammaga? Mana sizlar nima qilardik? Man challenge yutdim. Hech qanaqangi mag'lubiyatni tan olmayman. Man challenge yutdim. Portalni yoqqan ekanman. Man challenge yutdim. Mana sizlarga qarayli, ajoyib. Xo'p, barchaga tomosha uchun od duchi rahmat. Oxirida tirik qolaman deb o'ylagandim. Negadir ikkinchi qo'limga tatem olsam bo'lar ekan. Agar tirik qolmasam ishlamasdi. Ya'ni tirik qolsam agar ishlardim. Ay, xullas o'zim adashib ketdim, rostini aytsam. Uy, Nima bor? Sizsiz. Bu tezlik. Bu menga kerak emasdi-yu hozirda. O'ldim mani. Yo'q, tirikman. Uchdim holatda, tirikman. 1, 2, 3. Elektra berdi, va nihoyat. Ajoyib. Topor, kepka, qilich, firework yo'q ekan-u. Mayli. Xo'p, azizlar, barchaga tomosha uchun od duchi rahmat. Kelgusi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Albatta, ikkinchi kanalimga obuna bo'ling. Barchangizni u yerda kutaman. Qanisan? Bir joyda tur, iltimos. Mana shu damlamani bekor ichdim deb qorni og'riq bo'ldi. Menimcha bu unqayli uzoqdaligini. Xo'p, barchaga tomosha uchun yana bir bor rahmat. Barchaga xayr.